Bir ulug' zotdan so'rashgan ekan. Birovni kamchiligini, birovni g'iybatini qilishlikdan qanday to'xtaymiz deganda, bir insonni kamchiligini, xatosini gapirishdan oldin o'zingni xatolaringni o'ylaginda, shu xatolaringni Olloh berkitib turganligi uchun Allohga shukr qil va to'xtat degan ekan. Sahih hadis bor, azizlar. Qiyomat qoyim bo'lganda, bilasizlarki, kiroman kotibayn amalimiz yozib turibdi, to'g'rimi? Qur'onda aytadi-ku, astaizu billah: fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Kimga o'ng qo'lidan kitobi berilsa, haligi odam olib turib qo'lidagi kitobini ko'tarib baqirib yuborar ekan: "Ey, meni kitobimni ko'rib qo'yinglar", deb. Kimi qo'liga chap tomondan berilsa, berilmasa edi, lam uta kitabiya, kim shu kitob menga berilmasa deb dod deb qoladi, deyapti. Mana shu kitob, azizlar, bizni hamma amalimizni yozyapti. Ehtimol, bir paytlar buni aql sig'dirolmay qolgan bo'lishimiz mumkin. Aytaylik, bitta odam tug'ilib 70, 80, 100 yil yashasa, shuncha yil yozib yuradimi yoki bo'lmasa milliardlab odam alayhissalomdan qiyomatigacha keladigan odamlar qanaqa bo'larkin deb o'ylar edik. Ha, hozir bilyapmizki, bitta fleshkaga dunyoda narsasini sig'dira olayotgan inson Alloh taolo uchun bu narsani saqlashi hech narsa emas ekan. Qanday saqlaydi, Olloh biladi. Qiyomatda o'sha daftar beriladi. Endi hadisda aytyaptilar, bir bandani olib chiqar ekanda, azizlar, Ollohni mehribonchiligini, Ollohni rahmatini qarang, yig'laysiz, inson yig'laysiz. Rasulimiz aytyaptilar, bir bandani olib chiqib, Olloh daftarini qo'li bilan o'tkazib, uni so'roq savol qilishdan oldin narigi insonlar bilan uni orasini parda to'sib qo'yarkan. Sharmanda qilmaslikni qarang. Sizni olib chiqyapti, mani olib chiqyaptida, qo'limizda daftar, boshqalardan to'sib qo'yyapti parda bilan, eshitmaydi. Qo'liga daftarini beradi, o'qir ekan banda. O'qisa, gunohlar ketgan, uni qilgan, buni qilgan, qancha. Banda o'qigan sari tushkunlikka tushib borar ekan. Olloh aytar ekanki: "Ya abdi, ey bandam, bu seni daftaringmi?" "Ha, Robbim, mani daftarim." "Mana maloikalarim buni yozganlar, senga zulm qilib tuhmat qilmaganmi? Shu hammasi bormi?" "Hammasi bor, Olloh." Nima deydi endi? Tan oladi, hammasi to'g'ri, hamma ishlarni, shu gunohlarni man qilganman deb turarkan banda, "Holimga voy, holimga voy", deb turarkan. Mehribon Robbimiz, Parvardigori olam, rahmatli, bizga rahmatini keng qilgan zot aytarkan: "Ya abdi, ey bandam, shu qilgan gunohlaringni, shu nuqsonlaringni u dunyoda man odamlarga bildirganmanmi?" deyarkan. "Yo Robbim, bildirmagansan." "Man u dunyoda berkitgan narsani bu dunyoda ham berkitaman, bandam", deyarkan. Qarang, siz bilan biz berkitolmayapmizu. Demak, bitta insonni haqida gapirmoqchi bo'lsak, shuni o'ylashimiz kerak. Azizlar, tasavvur qiling, shu yerda o'tirgan hammamiz hozir tug'ilib shu yoshga kirgunchaga hayotimizni, to o'sha namozxon bo'lib shu masjidga kirguncha bo'lgan hayotimizni, hech kim bilmagan illatlarimizni hammasini hozir bitta nimaga yozsada, videoga yozsada, shu yerda televizorga qo'yib qo'ysa, bu yerda hech kimimiz bir birimizga qaray olmaymiz. Oilamiz davrasida qo'ysa, otamizni, bolamizni yuziga qaray olmaymiz. Olloh shuni to'xtatib turibdi, lekin biz to'xtatolmayapmiz-ku. Nima uchun boshqalarni aybini qidiraveramiz? Nega boshqalarga tilimiz bilan ozor beraveramiz, azizlar? Axir biz musulmonmiz deyapmiz, iymon keltiryapmiz, qalbimizga borsin bu iymon. Buning uchun biz to'xtashimiz kerak.